Qashqadaryo viloyatida yuk avtomobili, Damas va VAZ-2105 rusumli transport vositalari bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Damas avtomobilida e'tibor bering, jami 10 nafar, jumladan 6 nafari o'rta va katta yoshdagi hamda 4 nafar voyaga yetmagan yo'lovchilar bo'lgan. Yo'l transport hodisasi natijasida Damas rusumli avtomobil haydovchisi, ushbu avtomobilda onasining qo'lida bo'lgan 40 kunlik chaqaloq olgan tan jarohatlari oqibatida voqea joyida vafot etgan va ushbu avtomobilda bo'lgan 6 nafar o'rta va katta yoshdagi 3 nafar voyaga yetmagan yo'lovchilar turli xildagi jarohatlar olib shifoxonaga yotqizilgan. Ko'rib turganingizdek, sodir etilgan yo'l transport hodisasiga yuk avtomobili haydovchisi asosiy yo'ldan 2 darajali yo'lga burilib, harakat xavfsizligini ta'minlamaganligi sabab bo'lsa-da, Damas rusumli transport vositasi haydovchisi qoidalarga amal qilmasdan avtomobilni boshqarib, bir nafar chaqaloqni vafot etishiga va bir nechta insonlarning jiddiy jarohat olishiga sabab bo'ldi va o'zi esa hayotdan bevaqt ko'z yumdi.